Assalomu alaykum kanalimiz muxlislari. Yantoqning shifo bag'ish xususiyatlari. Xalq tabobatida yantoq ildizlari qadr topgan, xususan undan tayyorlangan qaynatma va vosita ajoyib malham bo'la oladi. Yantoq damlamasi yaralarni davolashda asqotadi. Jigar, oshqozon, ichak yarasida yaxshi naf keltiradi. Uning terlatuvchi xususiyati ham bor. Yantoq shirasi tashnalikni bosadi. Uning guli va bargi damlamasi peshob haydovchi hamda terlatishni to'xtatishda ijobiy natija beradi. Buyuk alloma Abu Ali ibn Sino yantoq borasida shunday ta'riflagan. Uning eng yaxshisi yangi va oq ranglisidir. Homilador ayollarga ishlatish uchun yaraydigan yumshatuvchi doridir. Yo'talga foyda qiladi va ko'krakni yumshatadi. Yantoq barkidan olingan moy bot revmatizmda shifo bag'ishlaydi. Yantoq ye ustki qismidan tayyorlangan damlama qabziyatga mubtalo bo'lgan kishilarga em bo'ladi. Shu bilan birga shakar yantoq yengil ich suruvchi dori tariqasida bolalarga tavsiya etiladi. Yantoq ildiz qaynatmasi ichidan qon oqishini, ayniqsa qon aralash ich ketganda yaxshi samara beradi. Yantoq turlari ildizidan qaynatma tayyorlash uchun biror idishga 300 ml qaynoq suv quyiladida ustiga oldindan maydalangan ildizdan bir osh qoshiq solib 15 daqiqa qaynatiladi va 2 soat mobaynida damlashga qo'yib qo'yiladi. Keyin doka orqali suzilib qaynatmadan kuniga bir osh qoshiqdan 3 mahal ichiladi. Yantoq yer ustki qismidan damlama tayyorlash uchun esa 200 ml qaynoq suvga maydalangan yer ustki qismidan 2 choy qoshiq qo'shiladi va 2 soat damlashga qo'yiladi. So'ngra suzilib kuniga 3-4 mahal bir osh qoshiqdan ichiladi. Yantoqdan samarali foydalana olsangiz, uning shifobaxshligiga guvoh bo'lasiz. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va izohlar qoldiring. Salomat bo'ling.